Alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, yana bir darvozamiz o'zimiz vodiyga, Farg'onaga, Toshloqqa olib kelib o'rnatdik. Ko'rishlaring mumkin, o'sha штамповный печать darvozamiz хай-тек uslubda. Xudo xohlasa, videomizni oxirigacha ko'rsalar, narxlari o'ta bomba narxda, xudo xohlasa, albatta yoqadi. Darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Doim har safar darvoza o'rnatsak, to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, darvozamizda ishlatilgan materiallar bir qator tanishtirib o'tamiz. Yondorlarimizni 8 8 1,5 стенка dan foydalanganmiz. Oltiga to'rtlarimiz, ko'rishlaring mumkin, mana admaka holatda tushgan. Oltiga to'rtlarimiz 1.3 ta bo'lgan, listlarimiz ham 1.3 variantda bo'lgan. Taglarimiz швеллер bo'lgan, ko'rishlaring mumkin. Darvozamiz bu joylarga shu нержавейка larni o'ta ajoyib qilib qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa, ko'rishlaring mumkin. Нержавейка larimizni o'sha har xil выбор lari bor. Матовый desangiz матовый, gold desangiz gold, mana shunaqa tillarang desa hammasidan bor, xudo xohlasa. Aloqaga chiqsalar, albatta kelishilgan holatda chiroyli qilib доставка, установка larimiz vodiy bo'ylab, xudo xohlasa, tekin. Voha tomonlarga albatta доставка larimiz kelishuv asosida narxlar. Darvozamizda endi bir qator narxlarga keladigan bo'lsak, darvozamiz 1 kvadrat metri, 1 kvadrat metr 700 ming ham demaymiz. 680 ming ham demaymiz. Ishonaveringlar, bomba narxda. 650 ming ham demaymiz. Vodiy bo'ylab 600 mingdan доставка, установка hammasi бесплатно, xudo xohlasa. Aloqaga chiqsalar, сразу olib borib o'zimiz o'lchamlarni olamiz. Uzog'i 15 kun muddatda olib borib установка larni qilib beramiz. Xo'p. Musofirda yurgan akalar, boshqalar WhatsApp, Telegram, hamma ijtimoiy tarmoqda faolmiz. Aloqaga chiqsalar ham bo'ldi. Narxini kelishamiz, narx navosini kelishamiz. Локация tashlab berasizlar, borib o'zimiz o'lchamlarni olamiz, o'zimiz olib borib установка larni qilib beramiz. Bundan boshqa выбор larimiz ham bor. Qo'l mehnat desalar ham, qo'l mehnat выбор larimiz ham bor. Eng arzon varianti o'sha 450 ming so'mdan 2,5 milliongacha выбор larimiz bor. Aloqaga chiqsalar, Telegram orqali, xudo xohlasa, tashlab beraveramiz. Shu ish faoliyati bilan, ismim Sardor. Shu ish faoliyati bilan 9 yildan shug'ullanaman. 93 kodi bilan 403 66 00 raqamiga albatta bog'lanasizlar. Boshqa nomerlarga ishonmanglar, xudo xohlasa. O'zim boraman, o'zim o'lchamlarni olaman. Доставка siga ham o'zim borib, установка largacha o'zim qilib beraman. Darvozamiz narxi yoqqan bo'lsa, bittadan fikrlaringni qoldirasizlar kommentariyada. 600 ming so'mdan vodiy bo'ylab доставка, установка bor. Boshqa viloyatlarga albatta kelishuv asosida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.